Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddin Shobingudo sotiladigan firmadan, xususiy firmadan olinyapti. Bunaqa galishdin. Tozasidan sigir olaman deganlarga, bo'g'ozidan olaman, xunajidan olaman deganlarga firmadan oxirgi kuzatib borishlarini qilib, ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bugun hafta kuniga, seshanba sanamiz, 5 noyabr 2024 yil, bu videoni ko'ryapsizlar. Manzil Andijon viloyati Sharxon tumani. Xo'sh, Taxtabozor oldi naqada Kamol tepa mahallasi, dohlasi Mo'jjal Taxtabozordan o'tgandan keyin qiziqqanlarga Telegramdan lokatsiya ham tashlab beriladi. Kelib ustida ko'rsatilgan bu dohlasi kelishilsa ham bo'ladi yoki tanlagan sigirlaringizni, xunajilaringizni bo'g'ozlaydi yoki dohlasi dastavkani o'zlar azob ketsalar ham bo'ladi. Dehqon akalar endi fermerlar jonishni bilishmasa kerak. Oxirigacha kuzatib borsalar hammasini dohlasi sotiladigan mollarni ko'rsatib o'tamiz. Qani o'zim boshladik. Tozalaridan olaman deganlarga, dehqonchilikdan olaman deganlarga bir-biridan kuchlik, katta bunoq galishdan shaqi bor. Tozalaridan ekan, qani o'zim boshlardik. Boshlardik o'zim. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaşınsız, hormay aka. Yaşınsız aka. Dolası başlıyor değil mi? Sabah? Numarada azak etli birinci ki numarada video game yazıp beyim. Numarımız 77'li 016 14 10. 77'li 016 14 10'ye telefon kısana yok ki Telegram WhatsApp'ın var mı? Telegram WhatsApp'tan yazsana ile telefon kısana. İkinci numara. 88'li 999 13 15 ikinci numara 88'li bilan. Ana o'zam boshlardik. Bu yerda hozir sigir olaman deganlarga yangi tuqqan sigirlari ham bor, o'sh bo'g'ozlari ham bor, xunajilari ham bor. Hammasi parodasi bir xil. Galishdan nemis parodalarida shaqi bor edi, lekin shaqa kuyilmagan, lekin yoshlari deyarli hammasi yosh ekan. Bu yerda deyarli hammasi birinchi tug'ish shakli. Birinchi tug'ishi, ha. O'zimiz o'zachaligidan shunaqa katta qilganmiz. Bu novosdan qochganmi ularni? Novosdan qochgan. Mana novosdan qochgan. Mana bo'zaligida kelgan bular, enalari qonida kelgan, bo'zaligida mana baqilayotgan mollar. Endi orqa tomonga o'tamiz bularni. Xohlasa bu yerda hozir sut ko'p sigir olaman deganga, sut ko'p sigir, toza qonli olaman deganlarga, haqiqiy toza qonli, o'sh yoshdan olaman deganlarga yoshidan. Ko'rib turibsizlar, mollarni hammasini bo'ybasti, balandligi ham, sifatlari ham zo'r. Göstermesi hem yok joyda. Bunun sınıf bolası var. Kengi mette üçtesinde. Bundan başlayıp üçtesinde bolası yok. Koyan mı? Bollar yok bana. Hazır bir de üçtesinde bolası yok. İğneler özü bolları satılıp gitken ki koyan mı? Bolları var yok ki kanı da var. Bunun bolası bana kette. Bunun bolası bana kette. Üç aylı bu yan. Üç aylı bu yan şu bozaca hunacın. Xunajin, qizil tumshuq chiroqli bergan ekan, 3 oylik, semizgina, bularda bollari yo'q. Hammasini hozir bularda kuraklari shu 2 kurakli atrofida bu bollarda. 2 kurakli. Xunajinlar, meni o'zi ko'rinib turibdi, sifatlari ham hammasi mana bo'yib katta bola ekan. Buni ham bolasi bormi? Ha, bolasi bor. Ha, yangi buni bolasi? Buni bolasi mana u. Ha, buniki. Mana u. Xo'sh, nari birinchi degan ekan u. Shunda o'rtada bolalari yo'g'i bor. Bolalari yo'g'ini ham suti bor hozir. Bor 15 ta. Atrofda beryapti. Beryapti. 15 ta 20 ta atrofida sutlari bor shimollar. Kami 15 ta. Endi bular hozir o'rtacha baqilyapti ekan. Agarda ozgina misol uchun yaxshi baqaman degan odam qo'li tushib qolsa, ozgina haligi mol ko'pligi ko'payib ketgani uchun sen o'rtacha baqilyapti, lekin ko'rinmayapti turibdi. Mana u molni bo'yi bilmayman, taxminan 1.60-1.55 dan oshiqda mana shu molni bo'yi. Katta mol. Xo'sh, katta mollar, yoshlari yosh. Nechta beryapti shu? Katta. Bu yangi puldi. Bu ham shu 15-20 ta atrofida beryapti. 20 ta atrofida beryapti. Keyin bularga hozirgi bu sutlar aslida sut emas, to'g'risi. Bu galishdenni baqqanlar yoki galishdenni ko'rganlar yaxshi biladi. Yaxshigina bular endi chempion o'zi aslida galishden chempion hisoblanadi. Zo'r baqilsa, zot toza shunaqalari. 70 litr yoki oshiroq beradigan. Mana u mol ham yangi tuqqan ekan. Bolasi chetda buni. Bolasi nima berdi? Novosi mana jim. Xunajin. Xunajin. Nechta sut beryapti shu? Bu. 20 ta 25 beradi. 20 ta 25 ta sut beradigan bu galishdan. Bularga bu 20 ta 25 ta sut aslida oddiy holat, to'g'risi katta mol ekan mana. Endi shunaqadan hisoblasak, u birinchisi undagini bo'lsa, keyin 3 tada o'rtada bolasi yo'q bor. Keyin mana eng kattasi bo'lsa 5-chi mol. Bu 6-chi mol yangi tuqqan. Bolasi yotibdi shu yerda mana. Xunajin deyildi. Mana uni shaqa yo'q ekan mana. Bu ham 2-3 kun bo'ldi. Novosmi bu? Xunajin ekan. Bu ham yangi tuqqan. Uni ham bu menimcha bitta ikkita tuqqan shakli. Yo'q, birinchi tug'ish. Birinchi tug'ishmi? Hammasi. O'zaligidan
Hamasi. Hamasi o'zi bitta partiyaga kelib, mana shu bo'zaligidan baxlayotgan mollar, birinchi tug'ishlari, shekador bolasi bor ekan. Shekador bolasi bo'lsa 7-chi bo'lsa bu. Bular bo'g'ozlar. Bular necha oylikdan bo'g'ozlar? Bularda aniq bilmaymiz qaysi qanchaligi. Bo'g'ozi ham bor, bo'g'oz qochmagani ham bor. Qochmagani ham bor. Mo bo'g'ozligi deyman. Mo bilinib turibdi bo'g'ozligi. Galishdan shuvozlarga bular jichcha ulardanki yoshi ham yoshroq. Bularni yoshi yoshroq. Bular endi 2 yosh bo'lyapti degan, lekin sifatlari zo'r. Bular ichida endi bo'g'ozni olaman deganga, misol uchun kelishilayotganda aniq qilib aytib berish iloji bor-a? Qog'ozga qarab. Daftarga qarab aytib berish iloji bor. Bo'g'ozni birinchisi bo'lsa, bu ikkinchisi. Mana u ham bo'g'ozga o'xshaydi, lekin bo'yi shuni ham 1.55 dan oshiq, 1.60 dan oshiq bo'lsa kerak. Katta molagan shu molam. Bu ham bo'g'ozga o'xshayapti, jonivor. O'ta ham bo'ydor. Keyin bularda aslida hozir rasa tobida baqib, mana shu mollarni tug'dirib, sog'aman deganga, bilmayman, birinchi bolasi ham o'zi 30 ta bersa kerak shu mollar, to'g'risi. Mana u ham bo'g'ozga o'xshayapti. Bo'g'ozi 4-tisi, uni 3-tisi deb bo'ydori. Bu 5-tisi. Bu ham bo'g'oz ekan, mana yelini soppop mana u ham. Mashina menimcha 4 oy 5 oylik bo'lib qolgan yoki 5 oydan o'tganmi shu mollar. Yelini tashlab qo'yibdi. Mana u ham yelini tashlab qo'ygan. Xo'sh, bo'g'oz xonajilar hozir bu yerda 5ta 6 ta ekan. 6-tisi mumkin. Naradagilarni ko'rsatib beray, keyin pullarini so'raymiz. Xohlasa qiziqqanlariga manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kamoltepa mahallasi. Xohlasa kelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi, kelib ustida ko'rib olaman desinglar ham bo'laveradi. Ayerda bitta olaman deganga bitta ferma tayyor bo'lgan ekan, sutga ishlayman deganlarga eng qizig'i chetdan kelmagan emlashlar bo'lganmi? Emlashlari hammasi bo'lgan. Hamma emlashlar bo'lgan-a? Yangi kasalliklarga. Yangi kasallikka qilingan. Qilingan-a? Bu ikkalasi ham bo'g'oz ekan. Mana u ham katta bo'lgan ekan. Buni shaqa yo'q. Bu endi 7-chi bo'g'oz bo'lyapti. Shaqa yo'q bo'g'oz, mo'y ham bo'g'ozga o'xshaydi. Bo'g'oz emas? Bo'g'oz emas. Yelini demak bor ekan. O'zi bular sut yo'nalishida. Bu bo'g'oz emas. Nariga ana emas-a? Nariga bo'g'oz. Bo'g'oz? Bu bo'g'oz emas. Nariga 1-2 oylik bo'g'oz bo'lsa, bu aniq bo'g'oz emas deyapti. Mo'chi bu. Bo'g'ozmasi bor-a? Lekin mana u ham katta mol ekan. Bo'yi uniki ham meni bo'yim bilan teng kelyapti shu mol. Kamida 1.60lik mol shu ham. O'ta ham bo'ydor ekan. 1.60lik mol shu mollar. Mana u ham katta. Endi ana u 7 bo'lsa 8, 9 bo'lyaptimi? 10-chi mol. 10-chi xonajin. Bu 11-chi, bu 12-chi xonajin. Hammasi zoti bir xil. Sigillarni puli necha pul endi? Aka. Sigillarni kelishaveramiz. Nech pulidan bo'xaytamiz? Optimiga aytsa bo'ladimi donaga? Optimiga aytaveringlar, donaga kelishlar. Kelsak ko'rishib shu 30 million 35 million yuzingiz tanlab olaveradi yoqqanini. Tanlanishiga qarab aytiladi. Xo'sh, 35 million bilan 30 million atrofidagi mollar kelishilsa, kamini kelishiladi. Kamini kelishtirib beriladi, dehqonchilik. Hammasi bo'zalikda kelgan, ana shu sigillar hozir narada nechta sanadik, ana shu hammasini 30 milliondan boshlab 35 milliongacha baho aytildi, kamini kelishiladi. Xonajinda misol uchun shu yerda hozir narada 3ta bo'lyapti, 6ta maytda mana 9ta 10ta 11ta bo'lyapti. 11ta xonajinda hammasini olaman degangacha. Xonajinlardan kelishaveramiz bozorga qarab. Nech pullarni? Biroq bitta pul aytib qo'yish iloji bormi? Hammasini olganga xonaji qisir bo'lsa endi buyog'ini baribir telefonda so'rab bilish oladi, nechtasi bo'g'oz nechtasi qisirligini, shunga qarab turib kelishtirib olaman deganga, azroq olaman deganga kelishtirib bering. Kelishtirib beramiz. Nech pul? Nech pul aytamiz bo'g'oz? Unchadan deb qo'ysa bo'ladimi? 5 pulni. Optimiga. Optimiga 30 million 25 milliongacha kelib olsin. Kamini kelishiladi. 25 milliondan boshlab 30 milliongacha baho aytilyapti. Endi kamini kelishiladi. Agarda hammasini bitta olaman deganga xudo xolasa arzon qilib beriladi. Misol uchun bitta odam bilan kelishiladi. Sigir mana sigirni jichcha 2 kuralik bo'lsa kerak sigirlar, to'g'risi 4 kuralik bo'lmagan bo'lib ulgurmagan ekan. Chunki bular noyabrda mana shu 10-chi buzaydi. U nashinchi buzay bu? Nashinchi buzay. 3 oylik 4 oylik buzaylar degan noyabrda уже mana 1 yil bo'lyapti ekan. Ashinchi buzay bo'lsa, rasa bo'lsa 2 kuralik xonajilar shular. Bular hali beri 2 kuralik bo'lmagan. Mana u ham sigir. Sigir bu? Ha, sigir. Sigir bu. Sigir. Xohlasa mana galishda endi shunaqa chiroqlig'ida olaman deganlarga sigir olaman yoki xonaji olaman, bo'g'oz olaman deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysalar, xudo xolasa axtarganlarga yordam bo'ladi. Kelaverasizlar, kelib ustida kelishib gaplashaverasizlar. Endi uzoqdan bo'lsa ham, misol uchun kelishib qo'yib turib, kesilgan arzidigan mollarda parodasi toza, sifatlari ham zo'r. Eng qizig'i emlashlar bo'lgan, bozor mozaga chiqmagan-a?
bozorlarga chiqmagan, u tomonlama behijolat, haliga yangi kasalliklarga emlashlar bo'lgan, yashirgan, xudo xolasa emlangan, u tomonlama behijolat. Hammasini bitta olaman degan yarasa bitta tayyor, bitta firma hisobida o'p bo'ladi. Xudo xolasa sut kechlayman deganlarga, aka-ukalarga video podlista qilib qo'ysalaring, endi bular chetdan hozirgi shu ko'rinishda keladiganlarni o'zlari ko'ra olarmal, yaxshi biladi. Xudo xolasa undan ko'ra arzonroq bo'lsin. Uylaringizga, firmalaringizga borganda ko'proq foydali, xudo xolasa mana sut kechlayman deganlar ma'qul keladigan, tozasiz. Toza zotli sigirlar ekan. Aloqachi qo'yasizlar. Manzilda aytdik. Telefonlar xohlasa telefon qilsalar javob beriladi. Telegram, WhatsApp yozsalar ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalaringiz o'g'lingizga Alloh baraka bersin. Uylaringizga tanlagan sigirlaringiz beshikka yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Shuncha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. O'nashi qonidagi bo'g'ozi bor ham, o'nashi galishdan tozadan novvosdan qochgan ekan. Mabodo zot olishga deganlarga bu novvosda ham endi sotilaversa kerak. Ya'ni kesilgan kelishiladi. Sotilaveradimi bu ham? Bu ham sotilaveradi. Bu betta kattaroq bor ekan, u yerda kichkinaroq ikkita bor ekan. Demoqchi bo'lganim, qonidagilari ham toza. Shunaqa novvosdan, shu novvosdan qochgani uchun qonidagilari ham toza, o'zlari ham toza. Xohlasa firmaga naslchilikka ham ma'qul keladigan zot olib olishga ham davomiy bo'ladigan xudo xolasa. Hammaga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog'bo'linglar, salomat bo'linglar. Pullar aytildi, sigirlar 35 million atrofida, 30 million atrofida kamini kelishiladi. Kelib pul sanagan hisob, shu pul sanab turib, baraka qo'lini siltigan odam xudo xolasa yutib ketadi. Keyin xunajinlarda ham aytilgan narxlar xudo xolasa kamini kelishiladi. Aniq qilib pulini sanab turib, qo'l bergan odam xudo xolasa molli bo'ladi, yaxshi molli bo'ladi xudo xolasa. Kelaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga rahmat deb qolaman. Mana bu mollar lekin bozorga chiqsa ancha muncha mollar bularni oldida ko'rinmaydi to'g'risi. Bu mollar o'ta ham katta mollar. Hozir yonimizda turganda telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Yonimda turganda o'ta ham yirik mol. Biroq 60 lik odam yoniga kelib qolsa shu mollar yo'q bo'ladi to'g'risi. Odam shu mollardan oldida.